O'rtoqlar, tayyor hamyonbog' ro'zg'or bop sizlarga tiko ko'rsataman. Propani bor, 35 talik tikoga propan qo'yishdi akalar. Mashina zo'r, hamma narsasi чётко turibdi, hech qanaqa удар yo'q, lekin полный освежить bo'lgan ekan. Balonni ko'ringlar, baloni yangi turibdi. O'zini родной kalpaklari bilan, tikoni o'zini kalpagi akalar. Mashina orqalari тонировка bo'lgan, propanlari bor. Hech qanaqa ishi yo'q ekan, ходовой larni ham zo'r deb aytyaptilar. Срочный ga pul kerak bo'lgani uchun olib chiqdi dedilar. 350 ming пробег da ekan, magnitofonlarni ishlaydi dedilar. Чехол i bor, полик i ham bor, lilolim ham qilib qo'yilgan akalar. Mashina yaxshi holatda, полный освежить qilingan. Xo'p, hamma narsasi o'zini o'rnida ishlaydi deb aytyaptilar. Pastdagilar nomerlarni qoldiraman, telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Pultlari ham bor ekan. Mashina yaxshi turibdi, освежить bo'lgan. Hech qanaqa manimcha aytiladigan narsasi qolmadi. Pastdagilar nomerlarni qoldiraman. O'zlaring uchun ko'rib, ko'rsatib, tekshirib olsanglar bo'ladi. Narxi ja unaqa qimmat emas. 15 millionga sizlarga Tiko 5098, hamma narsasi joy-joyida ishlaydi, hech qanaqa ishi yo'q, tayyor deb aytyapti dehqonni o'zidan akalar.